Akram va ukam. Hammaga salom, bolalar. Bugun Grow a Garden 2 video chiqaramiz. Va nihoyat. Biz bugun open pack qilamiz, короче. Ana egg ochamiz. Ana buni yangi Moonbloom degan fruitni ekamiz, do'stlar. Hali open pack bir necha qilamiz, to'g'rimi, ukam? To'g'ri. Uzoq kutilgan Grow a Garden 2 ga video chiqdi. Bugun ana bundan boshlaymiz. Man 5 ta, ukam 5 ta, yana man 5 ta. Давай. Давай. Qana, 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 yulduzcha bo'ldi. Voy, musul, musul. Oh, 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 oh. Dragon Dragon fruit fruit. Yo'q, acorn. Acorn va. Mayli, do'stlar. Endi ukam ochib beradi yana 5 tani. Давай. Tezroq, do'stlar. 5 ta ochib o'taman. Apple, banana, apple, dragon fruit. Va. Qaranglar. Bundan hozir hamma narsa beradi. Ketdi. Ketdi 5 ta. Beshta. Beshalasi nega bo'lsa. Ko'p yaxshi. Oh, Cherry yaxshi. Cherry berdi. 1 millionlik cherry berdi. Oxiri. Ketdi. Nima beradi? Zo'r narsa tushsa kerak. Kaktus, banan va oxirgisi, iltimos, oxirgisidan cherry berdi. Cherry. 1 millionlik cherry. Endi bu yoqdan ikkitasini men ochaman. Ikkitasini ukam ochadi, oxirgisini kim ochadi? Obunachilar uchun ochamiz. Ketdi. Ikkitasini ochaman. Qani golden. Golden. Birinchi marta ochishimiz. Ha, do'stlar. Mana, uy, uy, ikkalasi ham qayta berdi. Sunflower. Pomegranate. Yo'q, do'stlar. Yaxshi tushdi. Endi ukam navbat. Endi mani navbatim. Bir, ikki. Obunachilarga yaxshi narsa tushdi endi. Qani grape, voy. O'zim bilan qani yaxshi. Sunflower. 5 millionlik sunflower tushdi. Oxirgisi. Obunachilar uchun. Obunachilar uchun, давай. Do'stlar, like bosinglar, sizlar uchun bu. Qani ketdik. Ketdi, ketdi. Oxirgisi, oxirgi Sizlar bor. uchun, sizlar uchun. Sizlarniki bu kontak. Vo, do'stlar, Starfruit bermoqda. 315 millionlik Starfruit, do'stlar. Obunachilar, sizlar legendasizlar. Like va obuna bosib qoldiringlar. Starfruit. Qarang, nima? Starfruit. Kirishini qaranglar. Super Starfruit. Do'stlar, bugungi videoda bomba bo'ldi-ku. Kutilmagan daqiqaga berib yubordi. Sizlar legendasizlar. Sizlarni open packlaringizdan shu chiqdi. Starfruit, ё-моё. Bolalar klanga man hozir nimaga frog ana ularni olyapman, bilasizlarmi? Chunki klanga yangi kecha anavi keldi, Sabita keldi. Bugun ana egg anavi olishimiz kerak ekan. Pet olishimiz kerak ekan. Давай, jigarim. Yaxshi, sof. Starfruit. Endi yana beshtasini man, beshtasini ukam, beshtasini obunachilar. Qani ketdik. Man navbatim. Voy, Voy, o'tni ochib yubordim. Voy. Давай, давай, big bu. Big yoki mega. Iltimos. Yaxshi, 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 yaxshi. Yaxshi. Ketdik. Ketdik. Давай. Big frog. Big Voy. frog. Voy. Do'stlar. Noqis oltita ochibmiz. Ha, uzr, do'stlar, давай. Endi ukam navbati. Ukam endi to'rtta ochadi, do'stlar. Sizlar besh Bir, ochinglar endi. ikki, uch, to'rt. Ketdi. Iltimos, big yo'q mega. Iltimos, voy. Obunachilar, endi sizlar navbatinglar. Давай, sizlarga nima tushadi deb o'ylaysizlar? Давай, bosinglar. Qani, ketdik. Beshta sizlarniki. Voy, yo'q. Iltimos. Nimadir berdi. Qani? Yo'q. Bonni berdi. Bonni. Mayli do'stlar, umidni chekmaylik. Chunki start free tushdi. Start free. Bu yoqdan buni. Bu yoqdan давай tezroq qilib Star Fruitni ekamiz. Start free bilan Moonblockni ekamiz. Ha do'stlar. Birinchi springlarni ham ishlatib tashlaymiz do'stlar. Shuncha millionlik Qayerga ekamiz do'stlar? Qayerga ekamiz deylar. Bir o'rtaroqqa mana shu yerga ekamiz. Mana shu. Ketdi bola. Yo to'xtanglar, bir narsani olib tashlash. Dragon fruit bizga kerak emas. Ha, bot bo'ldi уже. To'g'ri, foyda ham bermaydi. Давай, dragon fruitni olamiz. Buni joyini do'stlar. Start free super yo. Ketdi buni. Do'stlar. O to'xta. To'xtanglar. Buni bu yerga qo'yib turamiz. Mana bu yerga ekamiz. Ketdi. Давай, birinchi bo'lib ikkita ekamiz buni. Shudan. Bunisini bu esa O'zimiz ham kutmagandik start free berishni. Ha do'stlar, ketdi. Yo. Ketdi. Bu yoqdan ikkitasini. Endi super water qo'yamiz. Yo'q, super water qo'ymaymiz do'stlar. Keyin ana buni qo'yamiz. Keyin Moonblockni qo'yamiz. Ana bularni qo'yamiz. Rainbow set, Moonblock. Voh. Vay, Rainbow setdan strawberry. Akorni ham qo'yamiz. Strawberry. Strawberry kerak emas уже. Ketdi. Moonblock. Moonblockni ekamiz. Keyin start fruit. Megani ham ekamizmi? Do'stlar, Megani ham ekamizmi? Ekamiz, bola. Megani ham ekamiz. Megani ham ekamiz. Endi sunflower ikkitasini ham ekamiz. Voy, Megadan yana strawberry chiqdi. Do'stlar, ha. Bu cherryni qo'ymaymiz. Inventarimizga tashlasin. Voy, voy, voy. O'zi bilasizlarmi nima qilaman do'stlar? Buni qo'yamiz. Yana buni qo'yamiz. Star fruit do'stlar. Qo'yish do'stlar, endi ikkita mana buni qo'yamiz. Qani? 1, 2, 3, ketdi. Bam! Bittasi, ikkinchisi ketdi. Yo'q. Pomegranate, voh, sunflower. Sunflower hammasi bo'ldi. 2 soat qoldi. A, ko'rim muncha ko'p soat bo'ladi. Starfruit ham. A, ko'rim muncha ko'p soat bo'ldi. Bunaqa nima edi-ku? Xo'sh, endi buni olamiz tezroq. Chunki klanga foydashimiz kerak. Sizlar ham agar klanga kirmoqchi bo'lsanglar, kommentariyaga ID raqamlarni yozib qoldiringlar do'stlar. Biz o'zimiz sizlarni kirib olamiz. O. Klanga qo'shamiz. Xo'p. Короче, bizlardan xato yo'q endi. Uzoq kutilgan 315 millionlik Star Fruit tekinga berib yubordi. Hozir ko'rsataman. Ketdi. Yo'g'on kerot olamiz. Bambu Sabzimiz bizani 1000dan oshib ketdi. Ana Star Fruitni berdi. 315 millionlik narsani просто tak tekinga berib yubordi. Bolalar, короче, hammaga xayr. Bugungi Grow Garden videomiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Yetdi. Hammaga Xayr, sog' salomat bo'linglar.